Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum hörmətli izlədicilər. İslam və Biz proqramımızın 48-ci səhnəyə körüşü olanlardan qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yaqubum. Qadir izləyicilərimiz, həməllərə məlum olduğu kədə hər həftədə bu şü saatlarda davam qoyurduqan proqramımız ən axır qədəm bu şü heyət harfisdə, qurban heyət harfisdə sizlə birlikdə yüz görüşdük. Ondankin heyət oldu. Etdik ki, bəzi bir qanunumuzda, istansımızda bazı bir sistemlerini almıştırılış sebebilen ötken hafta yüz görüşemedik. İnşallah bir gün yani tekrar Rabbimden izni bilen yüz görüşüp oturup ee, İnşallah hem bana malum bu programını başlayalım. Yani ta ki bir gün gün kereke e, şu dinimizde muhim, inik, roşen düşünülüşü gerek bu olan her bir musliman ki e, meselelerini ayrım ayrım teme teme şekilde ikran e, aldığa hep kilovatımız. Ee, i̇nşallah Rabbim izin Rabbim'nin e, merhameti bilen Rabbim izin belge müddetçe bu şekilde her hep diyene e, ikramın adı bulup devamlaştırış katilişimiz. Bugünkü e, temimiz bu. Eylanda de bu şu elbette uzun dün bir an e, milletimizin arası da e, talaşta aşıkılın belki merkan belki merkanda vakit dikilin bekirek talaşta masalalardan birisi siyosiy ko'z qarash haqidagi talash tartishlar temiustini qo'ydiq albatta oxirgi bir qancha bo'limda bu mn shu shu siyosiy davo ustidagilarninki qilichqa tegishlik nurg'un ishlarda bir qancha bo'lim to'xtalgan bo'ldi hamda inshaalloh buni eii tirishimiz programmamiznin di mehmini hams bo'lgan hurmatli ustoz sharq turkiston o'lim birligi a'zosi su dunyo musulmon alimlar birligi azosi abdurahmon qildik qimmatli vaqtan chiqirib qadam tashlif qilganilar uhun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz rahmat alloh rozi bo'lsin qadrli ko'rmanlarimiz programmamiz youtube va facebookda naq maydonda otadi ekran oldida chiqib turayotgan nomrlar orqali programmamizga aloqador har e, qanday savol yoki ko'z qarah fikrlari bildirishni umid qilamiz shun ko'plagan qari nashirimiznii uchun ham baharlab qo'yishni ham unutiaisla una programmaga kirsak bugun tekim bek, erken de vakit kedim bekrek, silber meselde toplup oldurmuzda, turuatımız emdi. Programın baş tiyemesi mi şu? Siyasi göz karışıklığı ihtilaştır atışla. Elbette reallıkımız, <laughs> e, siyasi reallıkımız ve siyasi köz karış hakkındaki talaş hiç kaçan bu bakmağın şekilde tor dünyası da köklep e, talaş tartış kılınıyor oturdu. E, bazı nesle çünkü olan insanın köyünün yerim kılıdı bugünkü de Xtay'ın zulümü eşit bağlan bir künde Aslı bunda bu masalı kerek idiğu diyen Nurgun Erkanda insanı oylandırmay, kanmaydıgan derecedi ki İşler 101 vatı da hemde söyleyip Bunu bir dini noktadan bir güzel bir şekilde yurt bir işine oturttuğumuz ustaz Aldı bilen şu birinci temelden siyasi reallıkımız ve siyasi göz kara şakadaki talaş bir kilis tüptü de Yukarı söz kalan basla onun kendini bismillahi rohmanir rohim koinotni yaratgan janobi allohim sano bo'lsin bizga sog'lom to'g'ri yo'lni ko'rsatbagan payg'ambarimizga duo salomlar bo'lsin maqsad qilsak siyosiy harakatlarimizning siyosiy maydondagi hamkorligi <laughs> va birlashish ruhiyni ojizlashtiryotgan eng xatarlik omillarning yoki illatlarning biri Hoş. siyosiy jihatki tarmoq masalalar haqida talash tartish qilish bo'liyotgan talash tatishlarni mutlaq ko'p qismi tarmoq xarakterli masalala talashashunma yoki bo'lmagan bo'lsa siyasi harakatda sog'lom deb e'tirof qilingan shaxsiylarnimi бір biriga qarta яман gumondi bo'lish ammo bu siyasi maydonga kirib olgan bir qism noinsof yoi tagidan tortib gumonlıq деп қарылған шахслар, оу айрым. Хеш. Амма тағы сағлам болған, тағдан татып, ватан, миллет деп хизмет қылыдыған кішіләнің бір-бірі қарта яман гуманды болушы. Ва тоғır боп қадыш, яки хата боп қалыш ехтималы болған бір мәселен деп. Бір-бісік раддия біріш, бір-бісіге итіроз біріш. Итіроз бұлды себебіден to'soliq bo'layotgan yak birlashish ruhini ojizlashtirayotgan eng xatarli illatlardan biri hisoblanadi hmm. endi bu siyosiy harakatniki shaxslarninki o'zaro bir biri qata ishonch yo'qitib qo qo'yishi yoki xalq tarafidan e'tiborga ega deb qaralgan siyosiy yetakchilarninki inoatin kamsitishi bu tabiiy holda dushmanga va jamiyatimizni buzmoqchi bo'lgan buzg'unchilarga dog'dom yo' hech bir ya'ni ularniki manfaati xizmat qil bizga ziyon kil chunki dushman istig'borati biz uxlagan bilan yoki biz diqqat qilan bilan dushman istig'borati siyosiy maydondagi siyosiy yetakchilar bo'lsin yoki siyosiy faoliyachilar bo'lsin buularniki yozgan so'zlagan qiygan har bir ish harakatlaridan ivan izlab tur Birisini sokaş sürdügan, bir birisini sovqa ish qisadigan bir biri qollib ussirdigan bir illat tapsam, yuchuq topsam musht orqali sapni bo'lsam sapni pochlab osam birya kilanmaydigan qilib qo'ysam boz guruh guruh paç paç qilib vayron qilib otsam deydian bu harakatni yigirma to'rt soat xitoy istiqborati ishqili <laughs> xitoy istiqborati bu siyosiy harakatlarimizdangi lidarlardan e, siyosiy harakatlarimizdan lidarlardan yoki siyosiy faoliyachilardan bir yuchuq topgan vaqtida bu orqali mayli siyosiy faoliyaclar bo'lsin mayli siyosiy harakatlar bo'lsin bularni inotini tushirish bu siyosiy harakatni jamiyatdan yetim qoldirish uchun qadam bossin ya'ni sababini biz hozirlab bobo'l ya'ni xitoyga xitoy istiqboratia materialni o'zimiz uqmay bizdin ojizlik nuqtimizi a bizdin humida mush orqali bizni poilsan bo'ladi mush orqai bizni bosh qo'ysan bo'ladi mush orqali bizni bo'lsan bo'ldi deb utqishni o'zimiz topshirib bo'ygan bo'lamiz bugungidek murakkablashyotgan bir siyosiy vaziyatda qaysi bir shaxs yo qaysi bir tashkilot yo qaysi bir faoliyatchi kimligimiz uchun bir butun kimligimiz uchun yo'rlikimiz uchun yoki adolat uchun yoki insoniy huquq huquq uchun chaqiriq qilgan bo'lsa uni bilan hamkorlashish uni bilan moslashish siyosiy harakatning taqozosi balkim bu masala o'tirib qo'yilgan vaqtida ba'zilar e'tiroz bildirishi mumkin u undaq bu bunda olsa, bu undaq olsa degan her birimizin ki başkalarının <laughs> izlediği kusurlarımız ya da başkalarının ki hatalıklarını köz aldığımız keltirişimiz mümkün. <laughs> ya ki keltirişi mümkün. <laughs> Bir de diyemiz ki siyasi meydandaki şahsıyla hatalaşmayan insanlarımız, bunu başta eskertip diyemiz. De <laughs> siyasi meydandaki rehberler, ya yak itekçiler, ya ki dahiler, ya siyosiy maydonda shaxslarning hammasi istisnosiz holatda ozdur ko'pb durib xatolik qilgan bu bizni e'tiqodimiz hmm. payg'ambar emas payg'ambar bo'lmagan ekan ozzur ko'ptur illiti bormi nuhsii bo hmm. buni asosan siyosiy sodiqlarni xatolashmaydi deamaymiz hmm. yoki yani, ularni xatoa inkor qilsa bo'lmaydiunda hmm. hmm. bo' qanaqa qilmiz desa garchi Әр бірімізді оздыр көп бір хаталық болған болсы ма? Лекен нишан ортағылығы етібары өлән, біз асасық нишанғы күшімізін қартып, дүшменімнің дүшменім, менің достым дейдіған қайды бойынша, дүшменімнің ке достым, менің дүшменім дейдіған бұ қайдыға рағай қылышқа ehtiyojimiz bor ehtiyoj bor biz bunaqa muhtojmiz bunaa muhtoj ushaq tushak masalalarni yoki ba'zi ko'zimiz ko'rinib olgan birsininki burtiniki uzun qisqaligi urug semizligi uzun pokaligi yo sql bor soqil yo'qligi yo glazк taqilgan tomaanli qarash bu tamoman qamlasbirishi e, e, buna asosan siyosiy harakat siyosiy prinsiplardan voz kechmagan asosda En muhim nuqtamiz siyosiy prinsipdan voz kechmagan asosda xitoy tajovuzlirni dushman deb qaraydigan qaysi bir tashkilot bo'lsin yo qaysi bir taraf bo'lsin uni bilan hamkorlik muhtojmuhtoj bugungi sharoit mana shu masalani o'tirib qo'yib turibdi albatta bu nuqtada siyosiy harakatdankin boshqa millatlar bilan o'zimizdan sirt hatto boshqa davlatlar bilan hamkorlishmas oir <laughs> tabiiy boshqa millat boshqa davlat degan vaqtda buni ichida musulmoni vor kopirisi va yaqini var, var, var jiriqi bor <laughs> muimi xitoydim boshqa mo'imi bizning hozirgi siyosiy harakatimizga foyda yetkazgan millatlar yoki davlatlar bilan yoki uni ma'lum bir tarmog'i bilan hamkorlik shakllantirish masalasi oiadi Hem yani bu başka milletlerle ya da başka devletlerle evlen hemkarlık orantı meselesi de <laughs> siyasi hareketlerimiz netçi vaktiniz kolu kel tüyken ufuklarını kalan alette, bu en <laughs> muhim <önemli> noktanın birisi. <laughs> Enin kendi siyasi prensiplerden vazgeçmeyen asasta payda evlen menpeyatını seliştirip kilişim tüzse <laughs> ya da hemkarlık orantısı bulan dosu Belim, belki bazı devletler ya da bazı milletler ya da bazı teşkilat şart kılışı mümkün. <laughs> san nechi vaqt qiygan ishonni butun supurib tashlaysan ishini yonidan boshlaymiz buniat qilish lozim shunin millat bugungi bu saviyailihun nurg'un badal to'lab keldi <laughs> balkim biz yaratmasligimiz mumkin ammo sharq turkiston davosini uyg'ur deydigan bir millatni boy ekanligi vatinimizniki xitoyla tajovuz ushiranligni dunyoga e'lon qilishu nurg'un badalla to'la bunida voz kech bir davlat bilan yoki muayyan bir tashkilot bilan hamkorlik o'rnimizda o'zimizniki Yol haritasıyla koyu olan siyasette principlenin vazgeçeceği yeni onca, yine solca yanmışmış olursak mıydı? Biz özümüzde özümüz saklamturmamız lazım. Çünkü Hoş. bu davada ya bu kardeş ki halklık amil milletimiz doğası, sırke kuşla, sırke millet, sırtkı devlet ya teşkilat o yardım kuşleyibaret. Bu ne? Obdan ismi sütşil lazım Hı -hı. Hem de emlilik havalımız garabaksak. uyg'urlarni markaz qilgan sharq turkistonliklarda hamkorlishdangi barlik omillar to'liq desii ammo biz mustamlikka tushgandan buyon bir yilgan iqimlara yoki bir qancha xil ideyalar bo'linib ketdik buni inkor qilgan bo'lmaydi bu amaliyotimiz amaliyot. Bu ormiz ideya to'qilish mavjudmisi mavjud Ideya to'qilish sabablik bugung kunlikda kimlik vatan millatdan iborat bir butun kimligimizni qudalaydigan va sharq turkiston millatiga vakillik qila oladigan yetakchi siyosiy ideyani hozirgacha shakllantiraomoqdmiz buni sababi nima desa orimizki idea to'qinishi olqli to'l buni inkor qilib hech kim yo'qtomaydi yana ichki ahvolimiz insof nazar bilan qarasak bo'linish kun sir oyotgan tor doirdiki guruhvozlik qo'shilari e, siyosiy maydondailarni bir birisini e'tirof qilmasligi e, bir birisini yaratmaslii e, bir birsini orni, ojizlashuris urinishi hattoki birisi o'rlilmoqchi bo'lib qolsa ynii aab o'rlashga yo uni jig'tishga urinishlari iqtisodiy manbaimizni ojizligi tadqiqot siyasi tadqiqot va boshqa tadqiqot markazlariniki ozligi ba'zilarniki xitoylar bilan chiqishib yashash ideyasini hozirgicha mayli tashkilot nomida bo'lsin yoki jamiyat nomida ki voz kechmaslia ba'zilarii mustaqil bo'ldali ishonch bomas qandoy bo'lib biz xitoyga o'xshash kuchli dushmandin mustaqil bo'lolamiz degana ba'zilar o'zini xitoy istiqboratiniki tashkilotlarimizniki ko'pinchisiga haiishib yoi urinib o'zaro bir biriga qolli soqashtr urinayotganligi uningdan halqi o'tib chatal istiqboratlarniki qo'lctiqishlari muayyan tashkilot demayman ba. xitoy tashkiloti xitoy istiqborati chatal istiqboratniki ma'lum tashkilotlarni shaxmat toq o'yinish o'yinishdan iborat bu xil turli illatlar ko'z oldimizda

ozodli hatimizda boshqa davlatlarniki boshqa millatlarnin yordamiga muxtoj lekin xalqiliq mas'uliyat xalqiliq kuch kimni bo'lishi lozim desa o'zimizna bo'lishi lozim agar biz buni eksa eturib ta'tirga aylantirib qo'ysak biz uxlab yetib biz o'rinli qilib paloni qutqizib qo'ysin desak biz yana shaxmat tahsi yana necha yil saklab yurmiz ishimiz oldia monmaydi bu masalada Yani mesuliyet özümüzde de gel Bu mesulde gerçi halkımızdaki ki bir kısmı özün mesuliyet tonu mu? Ee, İslam dünyası ki müstebit hakimiyetlerinin sebebiden Müslüman kerimdaşlarımızdan yardımı az olsun mu? Ve Türk dünyası'daki ki ırkı kerimdaşlarının ki yardımı um az olsun mu? Yanılam hıttayı tacavuşçuları karıştırıştın ibaret büyük mesuliyet şerh Türkistanlıklarının ki gedini çılgallıkını unutup kalması Bu siyasi reallıkımızmış. Bulu vatkan talaşlı açısla ne de bulu avutu da bulan dedin şunu Demek e, halimiz ne, reallıkımız ne biraz e, iç peygim bulunan. Em, emeli reallıkımız e, muşu ve talep kılınan bizden talep kılınan nesinin kimi. Elbette nurgulluğun e, sahada nurgulluğun öz nefsinin keçiş boğan.

bugungi kunlikda бәзілер, бәзбір bir tashkilotlarga toqiti yetmaydigan mas'uliyatlarni otib qo'yaadi ular ya'ni shu ba'zilar deganimiz davlat davlatdan kutadigan narsani yoki butun sharq turkistonliklar huquqni bertib bir hukumat deb e'tiborg olgandek Бұлар, ке samimiylikini isbotlashi va tutgan yo'lning to'g'riligini isbotlash uchun millatimizninki mojarat dunyosida misol olsak millatimizninki duch kelayotgan siyosiy iqtisodiy ijtimoiy e, ilmi va bexatarlikka aloqador talablarni darhol o'rindab bilishga chaqiryati darhol bo'lishi lozim masalan siyosiy talab bu ijtimoiy talab bu ixto taab bu agar samimy bo'lib qolsa musharkat yo tutgan yo'l to'g'ri bo'lib qolsa darhol mandoq qilib lazım lozim deb bu harakatlara davlat suftida muomala qilib yo butun millatimiz etirof qilgan bir hukumatdek yuksak darajada bir mas'uliyatni otib qo'yardi ularning talablari siyosiy vaziyatdanki murakkablii biz turiyotgan turkiya ve başka etrafta siyasi vaziyetten mürekkeplik ve şarkı turkistallıkları ki imkaniyetle azlık edin. ki çıkıp kalsa ya ki derhal hel onun kendi onun kendini ne müdevse bu tecrübesizle hmm. iş bilmeydi Allah kar kosakla bilimsizle zamanın kendi kagalladı gelmiş her kıl ve senin kendi mangaça iş olma demek mangamın kıydı <laughs> bu bizning davoyimiz xuddi bir necha joyda ovlab ketadigandek vaanmasi bir qancha ona musa lab ktadiande bu xil tushanji bilan muomala бұл rill bo'lsa turkiyani misolga olsa bu riaolli bugun kukda mushkuk hiqilib ketib qolsin da o'zin ko'may boshqasiga atib qo'ydian bohketib qolsa бұл İki çıkmadım mı çıkmadım mı? Bunun yakış terbiye kıldım mı kılmadı mı? Mektap ki mi beğenmedim mi demezsen atıp koydukan. yüzden bedene sağlam, aklı cayet durup işlep cenene bakmay, mine taşlı bettiydi. Millet gücü, siyasi hareket küçük olup, yani teşkilatten kaydaydıkan bu hıl illetli mevcut var. Yani bir türkümlü var ki hata yolu gidesizken, hukumatnin qor tizimniki tushgan do ishichatilgan yoki yanabiachailan shuni bolan nomeri qo'yilgan bo'l'an sakson yetti bimada abuye ish qo tigangachakingan yo darhol ishqami chiqmagan yoki nopo yan ozamn shalti qimati manda chatoqai demasdan yana buni boshqdibu xil deymiki albatta siyosiy harakatninki ijobiy faodiyatlari jamiyatna ko'plagan kishilarga ta'sir irdianliida chek şey yo'q yana shuni bilan siyosiy harakatniki s yani deymizki siyosiy harakatni yoki siyosiy harakat taa bo'lgan ba'zi shaxslarniki ba'zi bir xatoliklarniki harakatniki inoatin to'ki yoki siyosiy harakatni keyichekinir chek şey yo'q buniiqqat qilishlozim ya'ni siyosiy harakat bir vaqtda jamiyat ta'sir ko'rsatsa agar iyg'ir darajada bir xatolik o'tkazib solsa jamiyatgi o'zini ta'siriga inovutiga ta'sir yetkazanli bunshak yo'q buni diqqat qilish lozim shuning uchun siyosiy harakatni o'zi bo'lsin yoki siyosiy harakat tavba bo'lgan shaxslar bo'lsin yoki siyosiy harakatni jiatin yaxshi ko'rib yaxshi ko'rganlar bo'lsin azoi bular qigan faoiyatlarda yoki ya yozg'an yozmalarda yoki gap so'zlarda yoki bir krizis yuzagan bo'lsa xalqimiz orasida buni hali qilishda gap qiyganha o'ylab gap qilishi iyg'ir e bas qo'lishi lozim chunki ba'zilar gapni o'ylamay deb qo'ygan bilan buning paturasi shaxsiy olma siyosiy harakatga jamiyatga tashkilotga ta'sir yetkazdi bundaydegan vaqta balkim ba'zilar deyishi mumkin bu harkatlarn e i'r

şekleniş mümkün ya ki ümmi sınış mümkün. Ha, bu öyle iş bu mıgırık. Yani bazıları Kanda kıldı siyasi hareketin etrafı bazıları bunu siyasi hareketin kogdaşı, siyasi hareketin müdafaa kılışı atılın. Demek ki yada siyasi hareketin ki eğer bir sığlık ve imkanın acılığa e kadar şükürlük hale şekilin. Bir bölük adamla tenkit kılıyordu, hı. şeklindu, ümmüslindu, bir bölük adamla müdafaa ettirdi. Bazı doğru kıldı, bazı hata kıldı, müdafaa kıyılın. Mesela misal alayım yukarı gibimiz binan. Üstü birlik meselesi. Bir kısım ustazlar terbiyeden oturuğa taşlanığa vakti da salayeti enik bombağın Hı -hı. bir türküm kişiler... fırsatını ganimet bilip e, İstanbul'daki mağrib cemiyeti eğer derece de kıl. Hı -hı. Yani bu üstü birlikte ayında bir yakış bir fikir çıksın mı? Hı -hı. Bu ne? Kollu edip eğer derece de kıl. Yani bunun tamamen karşısı da Мағарып жәметіні яқшы көрдіған, Европады яшайдыған, бәзі бір яшыла мағарып қоғдаймыз деген етібар өлән, бәзі бір қайтарым инкас бәге вақтыда, чекідін ашыры өтіп, сәлбе тәсір пайда қиған, әхвал мөвгіт мұз мөвгіт. Бұл әмелі реаллық мұз реаллық. Жүнікі, еқірді бір аз дедім ке, сияси әркет ya siyosiy harakatni a'zolari yoki siyosiy harakat a'zoi bosin yaxshi işte ko'ishla har bir ishni qiygan vaqtida ya yoki yozg'ancha diqqat qilish lozim ya'ni o'z so'zlamoqchi bo'lgan yozmoqchi bo'lgan demokchi bo'lgan qilmoqchi bo'lgan ishning foydasini selishtirib qilish lozim bu masala qaragan vaqtida shu masalada qarish tarab fursatda g'animat bilib qalpoq kaydirishga uringan bo'lsa bo'ldi oshni qo'llamaydi bu deb yana bunaa raddiya bermachi bo'lgan ba'zi yaxshi ko'gish taraflar çekdin aşırı vettir. Dava hareketi ya da siyasi hareket ziyan ekleyen ehval mevcut mu? Mevcut. Bu reallıkımız yaşadık mı? Yakın yaşadık. Hı hı. Hem de esnide, bu üstü birlik deken bir fikirdi. Bu fikir yakışı oğallık için 2018 yılı Kerindaşlar uçuruşu da Milli Şura namıda Allah burun oturup taşlanan ve teşkilatlar arasında mı isimli kardeşçe kısmen müzakir kılınan meseleydi. Lakin... bizni siyosiy tashkilotlarimizdan e, siyosiy ko'zqarash va idea tasavvur bir biridan farqili bo'lganlig uchun milliy shura majlisi yoki milliy shura hamkorligi deganchu bir narsani shakllantiraolmay qopsha ketgana meni isimda ammo man sovron qatnashmaqliq sovron qatnashganlardan bo'lmasin ammo mushtaq bir ishla bo'lganligi ilgari izliniganlii man Gibimiz kaysak bir yada esker dişli geçtik e, muhim bir nokta var. E, Bu o bozumu cemiyet kişilerinin siyasi hareketinin etrafı tuğallıklarının ki intayın ehmiyeti Çünkü cemiyet kişiler siyasi hareketinin etrafı tuğsa, siyasi hareket, siyasi kuş atağı ve cemiyet ki inavutun üstü. bir yada dikkat kıldığın bir nokta var. Bu yaşlar. Hem de İslam fikri ya da İslam idisi olan hareket kılavatkan siyasi hareket. Hı -hı. jamiyat e, kishilarnin yoki o'zining atrofidaki deylik kishilarniki xoyishi va ularnin fikr taraflarga davomliq ma'qul davas bo'lmaydi kishilarninki siyosiy harakatni atrofi turishi yaxshi poydili chunki siyosiy kuch urdi e'tiborni oshirdi lekin siyosiy harakat atrofidagi odamlar undag dadidi bundagi daudi deb uning talibini hammasiga ma'qulsiz bo'lmaydi ya'ni islom fikri uyg'un bo'lsa harakatbia siyosiy yo'linishiga uyg'un bo'lsa ma'qulshla agar islom fikr uyg'un kelmasa to'xta deyish yoki siyosiy vaziyat ko'tarmaydigan bo'lsa yo'q deyish chunki jamiyat kishilarining ko'p qismi yo isiyachon qildi yo qiziqqan qildi masalan ko'pligan kishilar qaras bular uxlab yotuvdi namoyishni boshqa qimasaan r hozir boy sharoitda qurol oi nima ish qiladi hech ish qilamai o'sh chetda nechilik tashkilot bo'lsin

kıldıran gibi. Çünkü bazı kızıkallar başka bir hı hı. Yani fikir buluşma mümkün. Yani bazıları doğru oluşma Fikir Pikir terapiler yolluk oluşma Gerçi olanın pikir terapiler yolluk bozu mu? Herindaşlarının ya ki cemiyet kişilerinin. Ama imkaniyet meselesi, siyasi vaziyet, iktizadi imkaniyet bu hemiz bir maske meyakab o terapi yanıla iş kaçmaya kalır. Mesela bu da misal da mücdan ayrılıyor. Başka şu en için. Uyghurlar köplep oltaraklaşkan, istanbulni misolga olsak boshqa yoqqaran vaqtida en muhtoj o'tgan ishni bir ustimas uyg'urlarga bir xas yurt qurish masalasi bu intiynyoxshi muhim. fikrmiz yaxshi fikr bu fikrni tashkilotlar ya'ni sog'lom tashkilotlar bosh to'lib mutlaq ko'psan deb uyg'urlar olqishlaydi tashkilotlar ham olqishlaydi yengillaydi bu masala o'lsa uyardan yordam topurman yoki bu yerda ish topurman qilmay o'ziga tayansa o'zini jonini o'zi boqsa tashkilotlar boshii qo'shi oladi xaliqni qo'shaoladi bu yaxshi fikr lekin bu yurt qurish masalasini siyosiy tashkilotlardan talab qilinsa natija yokb talab ish qochamiz yo'q ish qochmaydi chunki siyosiy tashkilotlarniki atrofida bir yurt qurib uning huddisidan chiqqandek ixtisod imkoniyati yo'q yoki yani ularning atrofida menin bilishimcha xatolashmasam yurtni biz quramiz binoni biz solamiz san egi ol siyosiy ishqa qaynoni biz bo oldiga chiqib qil deydigan bundaq boyli yo'q babula xolamaydi chunki xalqimizdan boshqaroq bir yogga istanbuldan atrofi bir joyga chiqib ketsa bular namoyish qilgan odam topaman shunga qilmaydi deb qorn niyati bilan nomissizlarcha humat qildiganlar mavjudmiz mavjud men shuni boshadimki tashkilotlar boshni qo'shib yoldi chuning millatning yuki yengillansa ularnin turmushi xotirjam bo'lsa qaysi bir musulmon qo'shlmaydi islom bilan ishqilman islomfikri bilan ish qilmay dea chuqur Bu bo'lmasa qalbi nipoq tug'ildi Bu mesele kanda el kadar işler. Yaş pişkirdi. Bu ne bir siyasi yolla. Bilim adamları bayıla üçte ten küçük kavat endin iş kaşıl. Hem midim de bekrek deslapta pulova adamla jükne ne mi kavat koymayı teşkilatka. Teşkilatka ya bir on dolar bedel pulu bir ya beme du Ya, ya milyon dolar cilde bir yardım imkansızla işlerinle bir du ya beme du adamla. Ben davet kadem. Tehtur pişkir kavat kan. adamla <gülüyor> <gülüyor> Minan Allah Teala bergen kolamda az dolu nesi varken, nimet Bu nimetten ben mesul. Kıyamet gün Allah Teala çokum mendim bunun hesabını alın. Siyasi hareket milletinin ki üzdüm kuşiyet ger siyasi terbiyede mesul olsa puluva hmm. adamla hmm. iktizadi cehette mesuliyet atıl. Her adam özünün koldaki nimetten mesuliyet atıl. Onda o kavatır puluva adamla bayla. Bir neç zavut, korxona ishlash o'rni solsa kishilar jenini baqish uchun mumkin bo'lmas bir qancha yurish u'y solsa enin keyndi bu yerda duch kelgan qiyinchiliklarni siyosiy tashkilot ustiga olsa hukumat ko'ishadian uo'oxshas bilim odamlari bilimlarini sarb qilib yo'l ko'rsatib maktab achib hamkorlashsa bu ish endin o'tira o ya'ni dastlab pulmntayyorn millatga mablag' solaman millatga sarmoya solaman deb chiqsa ish bu boylar jim yetib olsa siyosiy harakatga yaqinlashsak bo'lmaydi deb kama bu og'zi tili uzun odamlar kuchi nimaga yetsa u unaqa yordam qilmasa bu n yo turkiya hukumati pulma yoki uyan bu yandan mevzusuyla bir hazır siyasi hareket turu tipslerde bir neçim milyon kemiz. Neden kılıyor? Bir nesne emniyet noktasın kılış lazım. Gepne kımak asan ama hüddesin çıkmak tes. Şunun için dinimiz her bir sözden insan kıyamet günü hesabını verir sende. İnsan tilavla ya cennet gördü ya ki dozak gördü. Bu bir misal. Hem de yani sözümüz kaysak balkim ko'p sond kishilar siyosiy harakatninki yetakchilar hammasi demaymiz bir nechisi chunki jamiyatda yoki maydonda xizmat qilayotgan siyosiy harakata soni chaklik soni nechi bo'lishi qati nazar barmoqdan ichki barmog'imda oh uni yo'qni qatori solisin bo'li bu siyosiy harakatlarni ustidagi mas'uliyatlarni siyosiy basimniki har tarafdan qilayotgan siyosiy basimni yg'ilii va siyosiy harakatni imkoniyat ishi işte bo'ldiganligini tushunuvdi adam. bir qismi adam tushunishi mumkin meydanniki qolgani dedi bular nima ish qilu uni qilibvosa bo'lmadi buni qilibosabo'lma deganlar agar siyosatgtaba hil oan ish bo'lib qolsa uni aytish lozim tashkilot qan lekin ihzot taba ishi şey bo'lib qolsa buni bu millatnin o'zidanhar ikkita o'zdan ko'rish oaa millat dastlab uni badal to'lashi lozim cholisini boshqa yoqdan tepishga urinish lozim buyoai shunda ko'plagan kishilar siyosiy harakatninki imkoniyat ichia bo'ldiganligini yo tushundi yo tushunmaydi ba'za isni mandaq qilib lsa b talabni shundoq sunib qo'sa imkoniyat ichun xuddi yotqan qarta putoni son deganga o'xshash bu siyosiy harakatni o'yndaq bo'ldan narsa orzu chun o'ldi nurg'un ishni qiyg'is kildi insondan ammo imkoniyat insonni kontrol qilib turdi buni ustiga siyosiy harakat siyosiy harakatning o'zi tushli sirlari bo'ldi bu sir degan narsani hamma yeyib yeyversa yoki bu bugun siyosat degan sir yo'q bu mahbi qalbqol nes, hamma narsani oshkor tursa desa bu eng chon hamoqatlik bo'ldi siyosatni kim oshkorlaydigan aşkarılmayandır. Təşkilat şunun üçün qurul. Özünə sir olmayan, saqlaydığı, yəni saqılmayan bu təşkilat bir qonç gün qalmayılar, Xitay istihbaratının qaldırları ilə allıb ora paç-paçı qolab getdi. Şuna bu cihad hərəkətlərininkə Ərəb dünyasında köpəncəsinin üstünə vurulub atqan toq məqamı imisə, köpəncə sağlam emas Xitay istihbaratı obqası. Xitay istihbaratı və Amerika istihbaratı Amerik istihbarat və generalin qarşısı, başçıların, əmirlərin qarşısında.

yuqoridagi so'zlangan bugungi nimaladi bugun yashayotgan mayli turkiyada bo'lsin yoki boshqa yorlarda bo'lsin aboy bir narsani tilga tilgolasia siyosiy harakatni ustidagilar uni atrofda sirtdaki xalqni yoki talab qiluchilarni har fikrini qabul qilmasligi kerak bugun masalan saylam u bu deb xalqning ovozidan iqtidora kirdi hukumatlar uni ovozi bilan tushib ketda talifini ijro qilmaganligi uchun bu deganlik albatta hukumatninki xalq nima desa shuni qilib berdi deganlik emas oxirida kelib chiqdi kea uyg'un bo'lmagan bo'lsin buni siyosiy harakatda buni siyosiy harakatda burilish yuz beramiz degan b savol bor bun nima ish qiladgan ma'lum yoki sharoit yoki bugan ma'lum bir fikrni o'tirib qo'ygan bit tashkilot deyli yoki jamiyat deyli u fikrlar masa oqmaydiganli yoki kelgusiga natija qazinib chiqaolmaydiganlikni his qilgan vaqtida o'zini bugungi kungagacha ko'tarib chiqqan bu davosini o'zgartib boshqa bir burilisha ilib bora olaimi yoki boramandi degan bu sabiz mana Biz yerda başta... Kanalı başlayayımız. Baş, Ağın başlayayım ki halka sizin aldığınız iki soru aldığı aldı, aldı, cevap vereyim. Hasa ee, kişilerin talepi. Talep bu yüce, Hem de talepi koşulması gerek diye mi yapıp oldu? E, ee, bu ona, bunda bir izahlaşkı buludu. Siyasi hareketle siyasi prensip oludu. Daha yoluna dokunmuş gelip, onu mayımız, solu mayımızsa bu siyasi hareket emez. Bu, bu milletin kol doğrultuduğunu hani, teşkilat teşkil oldu. Siyasi hərəkətdənki məhəmməd qulxan da. Onda şümaid. Özünün xəritəsi olur. Mustahkem durduğu yer boldu, yumşab zamanla maslışmağın tərəfi oldu. Məsələn, bu yuxarıda misal galdıq. Bəzi qızıqan qardaş biz yeta vəramdıq, iş qımamdıq, cihad qımamdıq, hazırla bir çigraq vəməmdiq deyidıqan tələb bölüşmək. Məsələn, hərəkətin ətrafıdakilər yə siyasi hərəkətdə. Bu tələb ki siyasi hərəkət məqulsa, nəticə çıxamdıq çıxmadıq. Kanda hmm. netice çıkın. İcabi netice çıkan mı, selbi netice çıkan ziyan çıkan bunu Bunu seliştirip çıkın. Şuna, azala terp eden, ya ki etraf ki şu hareketini, şu si, siyasi hareketini söylediklerinin talepini anımız koşulsuz bulmayı duydu gelmiş. Eğer birinci olup, şeriatının ruhu uygun olsa, hı hı. bu bir mesele. Eğer şeriatının ruhu uygun olsa, şeriat uygun bir, yer, bir toktadır. İkinci olup, iştihadi mesele olup kalsa, shariat aniq hujjat kelmagan masalan hozirlab qo'zg'alib chiqish lozim deganga o'xshash bu masala qila olamd qilaolmanad imkoniyat bormi bu biz chigirdimi chigirdimi boshqa bog'icha nechin to'saqlar uchqanmasda hozir buni vaqti emas degan bu javobni basi berish huqui g emotsiyaga bu misol yana bir misol e, <laughs> biz birligini misol qalayi o'zim bo'lgan ba'zi qarindoshlar deb saylam qilsia biz

yoki saudda biz turib buni a'zo bo'laizsa palonahum bo'lmay alonbolmasa desa uni gap oqmaydi chunki har bir ish o'ziniki joyi qo'yilishi lozim shuna o'xshash siyosiy harakatni bir, bir misolga olsa saylom qilish lozim bu yaxshi fikr agar bir tashkilot ko'p sonniki xalqimizniki yoki millatimizniki kuch chiqarish bilan shakllangan bir tashkilot bo'lsa ialmashtirsin almashtirisa qonunnom bo'yicha yoki bizi bak pasport qiygan bo'lsa tuhib tursin degan bu fikrni qosa haqi ammo u kishilar uni hech qanday qurishamagan badal pul to'lamagan u harakatni atrofida boy yo'q holatda unda nima haqqi bor uni agar biz sharq turkiston hukumat qurilgan bo'lsa butun mojirat xalqlar xalqimiz aa hokumatni mas'ullari bo's bo'ladi deb saylagan bo'lsa u vaqtida ma hokumat tushib ketadi biz ishonmaymiz qayta hokmat saylansin saylanib qosin u haq qo huna millatimiz bir butun haq qo'yganlig uchun har bir odam kuch chiqalgan badal to'lagan ammo hozir mavjud tashkilotlarni ko'pi shu qilyotgan odamlarniki ko'pinchsa shaxsiy kuchi bilan borlaqkegin tashkilotlar

chunki ashula birlashib biz bir millat ish qilaylik deb birga kelgan bo'lsa buni saylaydigan saylamaydigan oshi azo odim bu oddiy bir, bir haqiqiy masala <laughs> emas ammo davlat bo'lgan bo'lsaq <laughs> hukumat qulgan bo'lsak millat vakillik qilgan u vaqtida qarindoshlarni saylom o'tkazish lozim u qilish lozim degan agar usti birlik deydigan bir narsa yoki hamkorlik majlisi deb ataylik boshqi shaklilan yoki oliy hamkorlik shu hozir mavjud tashkilotlardan mushta bir narsa qurildi deydi <laughs> tashkilotlarni hammasi buni estoi qildi qo'lladi jamiyat kishilarni badal to'li dedi <laughs> u vaqtida buni raisini almashtirishga to'g'ri kelib qolsa u qilaminde boshqiqiyson desa siyosiy prinsip asosida e, tashkilotniki yo shu tashkilotnii qurilma asosida bu masalni o'ttirib qo'ysa endi na qo u narsa shakllandiminaq shakllandi chunki mavjud tashkilotlarni ideasi bir biri bilan fariqli bo'lganligi uchun orti <laughs> itga to'lqinishi oshkora bo'lmagan bilan e iyg'ir darajada davomlashayotganligi uchun bu hamkorlik majlisi yoki boshqa deb ataylik bu narsa shakllanmadi shakllanib bo'lanma edi asli bo'lishi lozim bu narsa shakllangan vaqtida u vaqtida kishilar mandaq bo'lsa yaxshi bo'ldi desizlar chiqib ketib boshqani qilailar desa di hozir qildi o'zi kuch chiqirib o'zi vaqtini chiqirib o'zidan pulini chiqirib o'zidan janini qiynini chiqirib qilganda san qilaman de man sen nech vaqt nadeding nima ish qilatdin nimanga asosan bo'ih oqmaydian begap bu bu so'zgizga masalan ashu e, ma'lum tashkilotlar masalan normalni gap qilsa b xalq nomidan sharq turkiston xalqi nomidan gap qildisa faqat o'zi öz, o'zini saylagan atrofidagi jamoat nomidan gap qilmaydiu xalq nomidan gapqilgan ekan bir tashkilot yoki jamiyat sharq turkiston xalqi nomidan gapirgan ekan boshqa uni azobi bo'lmagan xalqmi uamasalan fikr bildirish ani qil mani qil deyish haqqi bor deganlarga qanaqa fikr bildirish har kimni haqqi bor tanqid qilish ya'ni ilmiy tanqid qilish insof bilan tanqid qilish asadxo'rlikdan xoli tuhmatdan xoli mutakabbirlikdan holi mana ish to'g'ri bo'ldi ma ish xato bo'ldi man ish ma ziyoliq millat foydloq deb qilish u har kimni haqqi <laughs> buni biroz nasihat qilish har bir musulmonni haqqi <laughs> masalan ma tashkilotdan kein ma qilgan ishozi millatga ziyonkeldi <laughs> desa yoki ma tashkilotnin ma qilmishi millatimizning kimligini najaga pojalaydi desa u to'g'ri shundoq bayonot begii hozirbu e, boshqa bir masala bor uzoqqa kirib ketishimiz mumkin uni ocsaq masalan bir tashkilot hmm. e, bir, bir bayonot bergan bo'lsa o'zining atrofidagi shuni qo'llag'an xalqlarni maqsad qildinha chunki boshqa yadiki qarindoshlarni ba'zisi uni qo'llashi mumkin yo qo'llamas ham mumkin hmm. buyadagi xatalik masalalarni birisi halabsuski e, hozir tashkilot qu'lganlan hammasi Ben hem de çoğu olsam bolte ben çoğu isim bile kurduğum bir yer var. Yani, Dado olsam, bu olsam bol de, de hı. ben. Şu ay birlik nesi şekilden mesela alışıyor. Bizse hükümet olan, bizse parti evlen, biz yani bizse devlet kapkalı bu da şu isim çıkış kaldıran ka isim. Ama siyasi prensipte bir nokta kilenmeyle. Ya ki siyasi heris bağla yok da arsada. Ya yani, milletin kimlik uygun kıldı, ya ki tehtur yol çöklerdi. Bu mesela meyaden çıkalık.

shariatning ko'rsatmalardan chatnamaydi ekan o'ziga taba bo'lgan yoki a'zoalani islomning prinsiplari ko'rsatmalari axloq qimmatqarahli tarbiyalaydi ekan boshqalar nima deb gap topsin bu harakat to'g'ri yo'lda mnabol burilib ketgan bo'lmaydi chunki quron sunnatni hujjat qilib oshqulliqdin holi abgaliin holi o'ttirol yo'l tutib islomnin prinsipi qimmat qarashlar axloq <laughs> bo'yincha a'zolarni tarbiyalabmangan bo'lsa bu harakat to'g'ri yo'lda manqan bo'ldi boshqa nim deb gap topishidan qatiy nazar shuningdek sog'lom islom ideyasini tutibmangan siyosiy harakat ichki ishlarda kengash qilish prinsipda yolg'on bo'lsa undan iqtidorli qobiliyati bor yoshlarni yoki boshqalarni mas'ulliq o'rni chiqagan bo'lsa to'g'ri usulda qilingan ilmiy tanqidni qubil qigan bo'lsa va o'zaro bir biriga nasihat qilishish usuliga taingan bo'lsa yanaham to'g'ri yo'lni man'an bo'ldi <laughs> chunki islom ideasi tutimaan siyosiy harakatni kuchi birsi iymon kuchi ideyasiniki o'tiarli to'g'rlii axloqinin go'zalligi va siyosiy angsavisiniki yuksaklikka və itakçı ilə əzala arasında bir-birə olan içəncinin quçundan gəlir. Bu beş nəfər birləssə bu hərəkət doğru yolda mən qalır. Başqaları nə deməyə qatmazlar. Amma siyasi hərəkətdə tövəndikə bir qancılıqan amillə və ya illətlə görünüb qalsa, o vaxt siyasi hərəkət özünə doğru yoldan bırılıb getkən, ya doğru rəlsdən çıxıb getkən olur. Bunun birincisi müstəbitlik qılış, qara çıxılışdıq müstəbitlik qılış. Yani siyasi hareket özü tevbe boğulan azalığa her kanda şarait ası da şartsız boysun için talep kıyan bosa müstebistik kıyan bol. Bu doğru yolun çikindi çet ne dedim. Bu İslam'ın körsetmiş. Tamamen zit Yani bir adam bir hareket ki azal boğulan bosa şartsız boysun dedi kan. olsun, doğru olsun, hata olsun, yanı olsun. Onda Ya ki e siyosiy harakatniki ichki jiyatiki ba'zi bir xatoliklari yoki ba'zi bir fikrlari yoki ba'zi bir qilmishlarni tanqid qilsa bir aza bu tanqid qilgan a'zo u siyosiy harakatdan chekindirilsa yoki chetka qiqilsa u vaqtda bu siyosiy harakatni mustabidlik qilganligi uchun chekinish yuz bergan bo'ldi ya'ni to'g'ri yo'ldan chatnash oli yuz bergan bo'ldi niqai mustabidlik qili endi bunaqa misoldan bitna koday tshunish bo'lish uchun içi Hazır cəmiyyətimizdə e, tonulğan bəz şəxsləri igir dərəcəlik müstəbitlik gözqarquşu. Bəzilər. Ya e, mən tonulğan bura bəz şəxslər deyild. Xoş. Məsələn, navad ula bir fikrdə yəki bir əmsil xata alışıb qalsa, bu məsəlinin xata işkanlığı iniq rusham bolsa, mən məsəl xata ulaq qaldı deyib izahlansa, yəki o məsəlinin xata ulaq qalğanlığı otdurulsa, yong'is yo'q xato fikrni yani ishqa roziliq yo'q qaysi bir sababdan yoki bo'lma'an bo'lsa deydiki mening pikrimni olsanglar man bu ishsilailanba bo'lmas men yo'q deb turibolib o'zini fikrini tinishqa besim qilish urinan ahvolu ya'ni bu ishni qilsanglar man qatnashib bo'lmasa o'zlarni qiln deb chopon saih oron turdi'an mustabid fikr mavjud bo'lsa jamiyatda mavjud buni tamoman jug'ish turish lozim bu islom fikri bilan islom idesi bilan xizmat qilaman yoki siyosiy harakat qilaman degani tamoman yarashmaydi chunki dinimiz kaskan qilib amrs meni h fikrim bo'yicha bols bo'ldi bu men yo'q desa bu oqmaydi shariatni ro'yihi tamoman qilib siyosiy harakatni ro'yi tamoman iib shunini lider bo'lsin yoki a'zo bo'lsin har birsiniki hmm. bir biriga nasihat qilish bir biriga to'g'ri yo'lni ko'rsatish haqqi bor bo'lsa agar hayritda siyosat prinsip manabu prinsipda belgilangan bo'lsa hujjat bilan u ayrim gap ammo ijtihot xarakterli masala bor jiq masalani delili yo'q masalan bugun jamiyat yuz beryotgan man masai to'g'ri dama o to'g'ri demaam do uni qo'llamado qo'lama o bundai masala min di desa azolini pikr qiyig'ini qo'ymasa erkin o'zini ibodasi bildirish bo'lmay qoli qolsa buy musta bitlik yuz berdi musta bitlik harakatninki to'g'ri yo'ldan chekinishiga burilishiga sabab bo'ldi İkinci siyasi hərəkət əzalarında iman cəhətdən, hı hı. yaq ideya cəhətdən, yaq əxlaq cəhətdən, yaq siyasi ağ cəhətdə tərbiyə passivlik halı görülsə, yaq aciz halı görülsə burulış yuz birdi. Ya iman daxı təq çıxdı, əqidədə, ya əxlaqı çıxdı, ya fikir çıxdı, ya siyasi ağı aid azı qalıb. Bu həmən bir birkindir, ya ussidir.

nurgun adamla hata yolga kirip gitmişke sebep bol. Üçüncü birisi siyasi hareketinin burulup gidilgan halde menpet parasılık evcağın çağda burulup gitmişiz bir. Yani siyasi hareket azalarını prinsipte çöntüldü mü çöntüldü mü onunla kar yok. Ya ki prinsip uygun hareket kıldı mı uygun hareket onunla kar olmayı teşkilat içindeki türlük menseplerine E, nupuzva odamlarni saylab chiqarib qo'ysa nupuzva odamlarni tayyirlab qo'ysa yoki bilimsiz bo'lsimi soqoli uzun bo'lsa yokyo bilimsiz bo'lsin pul topa oladigan mansab chiqarib qo'ysa u vaqtida siyosiy harakatda yanaa burilish yuz bergan bo'ldi chunki har bir narsa o'zini o'rniga joyii qo'ymaganlik uchun yuz berdi to'rtinchisi siyosiy harakat to'g'ri deb e'tiqod qilib kelgan o'zini siyosiy prinsipidan voz kechgan vaqtidan qaysi bir sababdan yok mansab sababidan yok huquq sababidan ya pul sababidan ya besim sababidan voz kechgan vaqtida <laughs> u vaqt burilish yuz berdi masalan e, biznin dardimiz nima yo nima ish qilsiz esa vatanimizni ozod qilishdi kunlarni biri bir, bir ma'lum sababiam 'achaa chekinib voz kechdi Ya bu bu müstakillik davası mı, örülük davası mı vazgeçtin? O vakti siyasi hareketler ne müjüz bedi ise, burluş yüz bedi. Pişkir burluş. Demek, İslam ideyasını tutup mağdurken, ya yani da tutup siyasi hareket, şahsilerini mukaddes deyip karması. Ve en muhim maktumumuz. Karmaslık gerek. Karmaslık gerek. Hı -hı. Peygamberlerden başka hiç kim mukaddes emez dinimizdir. mayli lider bo'lsin oqsoqol bo'lsin qarsaqil bo'lib qolsin fikr to'g'ri bo'lsa boshizga to'g'ri bo'lmay qolib qoladi shaxslar muqaddas emas bu aniq qoida prinsip asos bizga shaxslar asos emas prinsipni bo'ylabmami Shaxslar dunyoga keladi ketadi, ammo prinsip sog'lom bo'lsa bu davom qiladi yo'l. qildi islom tutmagan siyosiy harakat shaxslarni muqaddas deb qaramasa kinaş ve pikir kılıç erkilliği asasıda hareket kıysa, hem ilmi e, tenkitini kubul kıysa, şunun birlikte siyasi faaliyetle ya ki mesulullah doğrusu ki pikir teklifle yol asa kubul kılıçka, ya pikir sandık assa, o vakta siyasi hareket doğru yoldan çetini gelme Doğru yoldan devamlaştı oğlan var. Hoşmuşu ee... Əxirində gəlpimiz də məsələn lider müqəddəs aməss idi. Əlbəttə müqəddəs aməss amdə bizim xalqımız şundan da tariximizə qara baxsaq məsəl liderləri, yolbaşçılarını hörmətli yerlikə boyun əyidən gəyri olan istilachi işğalçığa qul orunda nə deməsə məqul də beşin əkəldisi kaldasına gələn tarixlə qoymusam də. O dərigdə istaətmir başqalığa amma özüdən çıxan məyli lider bolsun, başıq bolsun, boyun əyidənliqimiz, boyun təvliqliqimiz üçün. umi inson mana deb arollik qildi uni kichikgina bir xatoligi uchun uningdan oyin tepib yoki ua bo'ysunmay yoki boshqa o'zi ayrim bir narsa qurib oldia bunday ishlar tariximiz jiq bo'lib ketganligi uchun hozirgacha bir yo'lboshchi butun millatning har qaysi sohadian itirof qildgan bir liderning bo'lmasligi sababli bugungi kunga qa shaxslarimiz bordi bu fikrlar misol turkia misl Türk toplumu mesela Türk cemiyeti mi galca özünün ki aşo en yol baş ta aşo derleşi artık oldum çıkalım mesela galca lider gibi olan işte etmeli ki bilmez Türkiye'de mesela askeri cihat hem mes terbiyelen galca mı her kanda bir nesa galca bir buyruk o bu nesi işte etmeli ki tamda en aldın Qatar tuzgan bir devletlerine besemdi mesela azır ki yaşadık ham Türkiye'mizde mi? bizning mushkulgi kelishimizga sabab mana shundaq e, liderni toan e, ko'rib qolg'anligimiz sabab emasmi bu ishki noqti va ishki nuqtaini ayrish lozim buy oralashib ketgan birsi liderga itoat qilish masalasi kim bo'lishidan qat'iy nazar saloit bo'lsa liderlikka qobiliyat bo'lsa buning itoat qilish dinimiz vojibdir ya'ni farz masalan islom ummatiga nisbatan oq bo'lami qora bo'lamidi bilolga o'xshash bir shaxsnimi qoravoy bir shaxsnimi biz sayyiduna Біз ibotalaymiz ho'rumat bilan ibodalaymiz salaydin aubini ba'zi kur dei ba'z turk qanday bo'lib qolsin islom tarixi eng bir uli rahbarlarnin biri biznig rahbarimiz harbiy lidar ishtoat qilish yoki hokimga ishtoat qilish to'g'ri yo'lda bosa bu dinimizniki parz xarakterlik buyruq <laughs> dinimiz bizni porchilanib yuvmadi bo'linmadi uchadam bo'lib hamkorlashinglar bir birlik agar unda xalqi bir mahalla bir yurt bir shahar bo'lib qolsa snlar birsini bir mas'ul qilib tayinlan shundan shuningki yo'l yo'riq yo'riqdeyishgan kelishim bo'yicha mana bu ayrim bir masala endi bizni chatoq mishadi masalan bir bo'lik odamlar misolga olaylik o'zaro kelishib o'zaro ittifoqlishib birisini orisidan bir amir yoki yetakchis saylagan bo'lsinmi buyerda qandaq amirni e, e, vazifasi puhraningi vazifasi deyli yoki yetakchining vazifasi azolni vazifasi buyerda kelshian bekitilgan bo'lsin buni istiatimaydigan illat mavjudmis maju chatoq chiqayotgan Yani ya'nibo'yin tovli qilish istoat qilmaslik bo'ysnmaslik bu birinchi o'lab qian ish shariatniki amirga yoki hokimga yoki yetakchiga to'g'ri yo'l dumongan bo'lsa boy bo'ysunish lazım degan de bu xloqilii chatoq uyain endi bu shaxslarni muqaddas bilmaslik deganimizda bu ayrim bir masala masalan abduqadir domallarni misolg olaylik tariximizda hurmatlaymiz marib sohasiniki inqilob qo'zg'agan bir olimlarniki birsi deb bizni abduqadir damallarni bu qadar hormatlashimiz u odamniki badini yoki shaxsiyatidan kammadi balki u odamni o'ttirib tashlaolgan nazryasi o'ttirib qo'ygan fikri hmm. prinsipidan kel. Hoş. ya'ni mustaqillik yo'lida jihoad yo'lida kurash yo'lida nurg'un ilg'or fikrlarni o'tirib qo'yganligi uchun u odam yetakchi lider deb qaraldi urmatlandi <laughs> sobidai davlat qurish sohasida nurg'un yoxshi fikrlarni o'tirib qo'ydi naziriyani o'tirib qo'ydi lider deb qaraldi unin <laughs> lekin muhammad Emin Buğra, vatanimiznin tarixini oxirgi <laughs> vaqtlarda yanida e, bu korashni davomlashtirdi umrini oxiriga qadar bu odam lider deb to'nildi millat tarbdan e'tirof qilindi bu odamlar muqaddasm o'zi muqaddas emas badini <laughs> qabrga kirgan bir necha oydan keyin sesib ketadi qoida bo'yicha ammo bu odamlar nega hurmatli qilayotgan yo xalqnin qalbida o'rnini oshirayotgan narsa u odamlarning sharkiti va o'ttirib qo'ygan fikr naziryasi men bundaq deyishimni sababi ada desa ba'zi bir tashkilotlarda shaxslar muqaddas bo'lib qolsa uzun umrkaroib qelishi mumkin ba'zli masalan buron padshani bazi qirq yil hokim yas sugan ellik yil balkim baduaa 30 yil jiq unda tarixida shaxs muqaddas bo'lib qolsa to'g'ri qiysin xato qiysin ketaverdi bu millatga foyda kelmaydi musulmonlarga foyda kelmaydi bu ish bu fikr joyida o'i qu fikr joyida t shu siyosiy harakatnimi bir odamna shaxsiy muqaddas bilinsa uningdan unikagan borliq narsalar qabul qilinib qoldi degan gap chunki odamni o'zi muqaddas chiqarib qo'yganekan u odamni og'zidan chiqqan gap so'zlar qilayotgan ish harakatini hammasig nim bui o'lsa

bular bugungi kuna bo'lgan bo'lsa jiqishlarimiz qo'la olishadi deyishi mumkin bu shaxsni o'zi muqaddas o'zi muqaddas emas mushu siyosiy harakatni oshquliqnimi holi pasiqnimi holi bir holg'a ekilish chechalang'uliqi to'kib bir hal, bir prinsip qilishga chiqan kuchi muqaddas odam o'rmatilni antar mush tarafidan hurmatlaymiz shu ishdamiz işte agar biz shaxsiy qortib qo'ysak u odam munday degan emasmi u odam bu emasmi deb biz xato olab qolsimi xato yo'ldan yoninmaydigan chikinanmaydigan yakkab qolamiz bu xatarlik ahvolini keltiribchiq shu mezon bizda mizom bor u qaysi bir shaxsni pikri bo'lsin buni islomnii mezonii solamiz to'g'ri bo'lib qolsa qubilgimiz to'g'rio'may qolib qolsa joy qil shu shaxslar muqaddas emas pikr muqaddaslig siyosiy harakatda burilish yuz beradi degan temamizga ko'pincha odatda qandoq bir siyosiy bir harakat qaysi qaysi ishlarni qilsa yo'ldan chiqib ketganligi yoki o'z <coughs> shariatninki doirasidan chiqib ketganligi haqida to'xtaldingiz Men ketib qoldigi haqda to'xtaldiizman ma'lum bir siyosiy harakat yillarcha, 10 yillarcha xizmat qildi kaldikireali xalqaro vaziyat o'zi ko'taryotgan bu fikrga toza uyg'un bo'lmaganligini bildirdi bu vaqta siyosiy o'zini shu fikrini o'zgartirib burilish hosili qila olaman deddi masalan <laughs> turkiyada erdog'an hokimiyati o'n yetti yildan ko'proq vaqto'z vaqtida najmiddin arbaqan ustozi bilan birga nur'un harakatlarda bo'ldi partiyalarni qurdi oxirida manko' chapanni soldim bizni bu leini fikrimiz yo'l ayirma qildiq deb bilan boshqa bir fikr blan o'tirisi hokimiyatni qo'lga oldi Bunun kokşeş bir hareket ile para alındı mesela Uygurlar. E para Bunu vuruluş demeyemiz. Hı -hı. Biz de mizan dedik. Hoş. Bu mizan riyallak olan tam maslaşma oldu. Şarait olan maslaşma Mesela bir misal kalsak. Erdoğan ki partisi. Hı hı. Bu da destilip hakimiyet çıkan vakti de bir neçhil

u islom dti ayrin ya'ni islomning ko'rsatmasi bo'yicha a u siyasi. oshkora qilsin qilmasin ammo buni yo'l qo'ygan siyosiyxlbu xalqqa sharoit uyg'un kelmaganlig bir meyzom bo'lsimi hech bo'lmagan vaqtida bir erkinlik Müslümanların bir başka davuş erkin yaşayalaydıgan, erkin faaliyet kılalaydıgan, erkin fikir kılalaydıgan bir tuğluk bir vatandaş hukuku iris olan, İslam hmm. tosalık uçkımız iken de hiç bu bon muğancanın muş ne? Bosun kolga ekildiğin bir haletin ekilmen deken, bu plan kalıstı bağımlısı var. Biz tarihli oğa vaxtımızdı. Hmm. Mel televizyon açıqan bosun, açmağın bosun hmm. bu mesele. Hem de a, ilgir katil özgürlüğünü biz, esli bir yerdeki asas özgürlüğünü. ya'ni musulmonlikdan voz kechmagilik bugunki bizning ba'zi tashkilotlarimizilo islomdan voz kechsak mayli deydiala ammo undaq demadi musulmonligdan voz kechmadi har oc musulmonligini ifodalab turdi bosqa arab hakimlar jig'ina borib qo'ib qolsa quron o'qishda i bo'di malla demaydi nomardlar ama ardug'an har bir munosabatga egan vaqtida o'zinig musulmonligini mayli namizda bo'lsin yoki kabr beshoda bo'lgan bo'lsin ya bizni taziyasi bo'lsin qur'on bilan ifodalab turdi og'zi demagan bilan qilayotgan faoliyatlari bilan islomning ko'rsatmasini ijro qildi ya'ni boy imkoniyat bilan imkoniyat qulaylik imkoniyatdan foydalanib turib ish qildi bu deganlik to'g'ri yo'ldan burilib ketdi deganlik emas ya'ni imkoniyat bo'yicha harakat qilish deganlik bugun man shariq turkiston ko'rishiika harakatlar dunyoniki siyosiy vaziyati bizni duch kilayotgan bundan qarta Öz, asas prinsipda o'zi o'zgarmagan asosda asosiy prinsipida ammo voschalri taktik o'zgartsa buyo burilib ketishimiz bilamiz burilib ketishimiz biayi chunki taktika taraqqiy qilishni qabul qubul masalan yil ilgarki siyosiy harakati bilan bugungi siyosiy harakat mayli sharq turkiston davosi bo'lsin da mayli dunyo siyosi bo'lib qolsin osmonzim tark etib ketdi jiq o'zgarishlar bo'lib ketdi yil ilgari bir tashkilot siyosiy o'tirib qo'ygan bo'lsa shu i bugun dunyoni oqir qoldi ...çokumu yanlış lazım. Pişkir davamlık yanın. İslam'ı davamlık bunu yanılıp duruş talep kıl. Ama mizan asası da, savabit asası da şeriatın maksatları asası. Çünkü bunu vurul diye de karmayız. İmkaniyet şuna için siyaset, bu artık kim toktadığımız, siyaset imkaniyet işte hareket kılış demektir. Köp rahmet, e, siyasi hareket hatalık görüyen <coughs> de kandak kılış demektir. Elbette İtəkçilərin xatalıqdan xoli eməssizkə olan, işsiz eməssizkə arasında zər fərqinin var olduğunu bilə bilish intayma. İtək xoq adam işsizm isə işlənsəm bu bir məsələ. Xatalışamdı, xatalı u ayrılmaz. yetakchi ishonchlik ammo xato xatoam payg'ambar bo'lmaganan keyin abtomati holadida gap şey. so'zlarda sharkat xatolisudi bu qoidani aniq dastlab bikta bilishimiz lozim biz yetakchi bo'lgan yo siyosiy e, deb dabqa n dmli qilgan so'zlarda ish sharkatlarda yuz emas undaq ish yo'q ishonchlikmiz ishonchlik ammo xato inson xatoinson bo'liiti bilanxatolishdi bu hayotniki taqazosi shuna bir shaxs yoki bir yetakchi haqoncha ishonchilik bo'ladkesimi uning hmm. ishonchiligi Onan uni sodir bo'lgan har qanday bir gap so'zni har qandoq bir har qanday ris harkat qul taqazo i ishnchli oa to'gri oz qubinmas to'g'ri bo'lmasa qubil qilmaymiz xatod ishib qolami chuni xato deishib qoldi chunki ular payg'ambar emas unda bo'lgan vaqtida ishonchilik ayrim masala to'g'ri xato qilib qolishi bu ayrim masala manoqin bilib olsa u vaqtida ba'zian xatolishib qolib qolsa butun unindan voz kechib ketadigan butun shundaizni butun e'tiborizhan ma kasaldi qutulamiz bizmi xatolashqan o'sshui bir xatoni shib sli xatolikni tuzishni yo'li yo'i shunga biroz siyosiy harakatga a'zo bo'lgan shaxslar siyosiy harakat biroq xatoligni tuzatmakchi yoki unin bir baho bermakchi bo'lib qolsa tuadagi bir qanchaligan nuqtalarga diqqat qilish lozim birinchi siyosiy ishlar bir biriga zanjirsimon chetlalib ketganligi uchun yetakchinin bir so'zini yoki ayrim bir potsi uzib masalan ma gapni agan bo'lsa voy ilgir kishi bilan keyinkisi bilan boshqa yo'li bog'lab turibqi lozi Unda unma qilib qalsa bir ig'i so'zni uzib qolsa ilgir keindi uzilib ketib qolsa bu yeqda xato tuspaydo bo'ldi xatolik tuzishda buni diqqat qilish lozim ishqilesa masalani jarayoni bir masala xato deb qarasa meselenin her tarafı karab çıkan dikin Bu mesele zaten hata mesele dikin hata olab Onda o kadar da biz şahsi karmayı mesele kargandık. Muş mesele hata mısın hata her tarafta karsak. Yani meselenin sadır adam karayımız. Ne onun karayımızı? Bizden nezirimizde bu mesele hata de bilindi. Hı -hı. A sadır kıyadem bir karab bakış lazım. Yani onun sen ne için muşunda kıldın? Bunun biraz hevap mı yok mu? Hmm. ya'ni bizni qanoatlantirdak biz, biz bilmaydigan bir sabab bo'lib qolish mumkin mumkinmi uni so'rishtirish lozim xo'sh mush ish bugungi ku bo'lmadi birsi xatolik bizbagan bo'lsa xatolik xato hmm. aniq lekin zot nima uchun shunaqa qildi Buning qaya bi illiti bormi sababi bormi bir tiianbir bizni bir gap so'z bor buni anglab boqmaylan g'ajhib tomg'ini bosimiz shun bilan talash tartish jizzal majro Xo'sh. Hmm. chunki hmm. biz u kishini gipini anglab boqmaylia qarta bil aosa hukm chiqarib qo'ysa u vaqtda u kishiga zulm qilgan ki bo'lishimiz mumkin shunga biz maslni xatoligini anqirgandikkia maslni sodir qilgan odamdan bir surishni qilsak u vaqtida masldakei oq o'tira chiqadi talahi atishdan saqlanib qolan uchhanchisi a'zolar bir tashkilot a'zo bo'lgan a'zolar bir masalda qanoatlanmagan bo'lsa ilmiy tanqid qilsa <laughs> şatulduğ alınıb qası olmaydı deminsə baxdı. Yəki xatalığına dəlil göstərsə, yəki o məsləninki passiv tərəflərin əskər tutbası olamdı bu. <laughs> Çünki bu dinimiz öyrətən bir qaydadır. Ad-dinun nasihat kim və olsun, xatalışıb <laughs> qalan bolsa onu toğrusu çiraylıq usuldan, ilmi usuldan, adab əxlaq kös. Birincisi dinimiz bunu ür. Hazreti Ömür <laughs> ibn <laughs> Hattab <laughs> la <laughs> hayra fi qawmin laysu binahsen. Nasihat qınmaydıq adamları yaxşılıq kimmi? nima desak desa moaur bu odamga yaxshilik kelmaydi chunki u to'g'ri buyrsinmi mana xato bo'yisinm chu yaxshilik yo'q dedi ya'ni to'g'ri buyursa bosh ustiga xato birsa to'xtab turman bo'lmadi manda qilishlai nasiat qilmaydigan ham nasihat qilgai xo'shi yo'q odamlar bun odam yaxshiliq yo'qde bu islomni ko'rsatmas to'rtinchi isloh qilishtegishlik bir masala yuz bersa bu yerda shaxsiyga hujum qilish yoki tashkilot hujum qilssa balki oshu fikrni o'zini tanqid qilish lozim oshkori tanqid qilsa qilayi masalan manabu ish xato bu ish islomni fikri xato shariatni ko'rsatasi xato yoki siyosiy prinsip xato yoki paydi o'qtidan yoki din oqtidan xato fikrni o'ltirib qo'yadi ammo shaxs va bir tashkilotni bir fikri sababliqorcsamaydi bu ilmiy tanqid qatori kirmaydi apsuski ba'zi kishilar ə başqılarının biraq xatalıq raddiya vaxtıda və ya tanqid qığı vaxtıda və ya başqılarının bir göz qalışını inkar qığı ancaqda çəkidən aşır ötüdügan. Qaysı bir səbəbdən çəkidən aşır ötüb özünün hərəkətinə dağda qızıp qoydugan və ya öz hərəkətinin etibarını düşürüşkə səbəb boldugan və xalq arasig nifozunu tövəl səbəb boldugan bundaq ahvallar mövcudmuşdur. Məvcud. Bunun alay diqqət qılınsın. shuman qilgan har bir gapir bir, bir tashkilot a'zo bo'lgan bo'lsa hmm. men qilayotgan ish harakat man daayotgan gaplar men yozayotgan yozmalarn yozsin men ta'va bo'lgan shu tashkilot foyda kelamindu ziyon kelaman shu tashkilotning yuzini tushiramdu tushumadi tashkilotni boshqalarni oldi yo qara qaratma buni o'ylashib ish qilish lozim shu bir harakatga a'zo bo'lganlar o'zining a'zo bo'lganligini amli isbotlashi puchqat taqozosiaz i'i ko'rolmaydigan hech qanday poliit qilmasa u a'zo emasu biz islom a'zoi desak islomga a'zo buni amiliy isbotlashimiz lozim ibodati bilan aqidamiz bilan axloqimiz bilan pikrimizni yurish yürüş, turishimiz lizim shunga o'xshash bir odam bir tashkilot a'zo bo'lgan bo'lsa islom fikriga uyg'un tashkilot deb qaragan bo'lsa buni amiliy kuchi bilan uni isbotlash lozim lekin bir odamni bir harakatga a'zo bo'lganliga hargizma unin keyin aqlini va vijdoni ijoriy bilish taqazo qilmaydi

vasikasınızk e, gerek. Təktv ə şu vaxtın özdə bir təşkilat əzovu adam təşkilatçı birə xatalıq yuz başa şü təşkilat yuz başağın xatalıq tusu demə dey toxtamayı tənqid ilə toxtamayı şunu ağahlandırış ilə və okay. bu lap vaxtını sıraq qıb gedib təşkilatınki əsl qınmaçlığın nişanından məşğul olsa bumu? Bəmməğan bir şey. Am bu şbonca el bağavatada bu xatalıqları ilmi şəkildə düzətkin, doğruluğunu bildirib qaraydı. Türkinə rəhmətullah rəzəsul.

pomuldu. Bu Allah ömrü bərsə yeni bir qıtlıq aldığımız ki həftədə oğuş saatı ködürüş küçə aman buğaşlar. Salamun aleykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.